Assalomu alaykum do'stlar va akalar. Sizlar YouTube'dagi Uz Buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta layk hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2023 yilning 13 may sanasi. Bugungi videorolikimizda Adelni mini fura narxini ko'rsatib o'tamiz. Unda biz roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan mini fura sotiladi Mercedes-Benz Atego 2004 yil ishlab chiqarilgan Pravik 950 000 km yürügen Solatı ideal Sos solatta kuzuf refrigerator Xladilnigi işlep durup hazırda Oltuta balonu yangi Lentaykası bor Xoş Kabinası Visoki kabina ikita spalinisi borligidan giden Yokılıqısı dizelda Narxi 30 000 dollar deyil yaptı. Yana kilişledigen joyi bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomer 90 bilan 583 1800 telefon nomer telefon qilib bu mini fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu mini furamiz Farg'ona viloyatida. Keyingi roliklarda görüşkünce hayır.